Qonun bilan Jinoyat kodeksiga o'zgartirish kiritildi. Jinoyat kodeksining 244-moddasiga ommaviy tartibsizliklar sodir etish maqsadida o'quvdan o'tganlik hamda ushbu faoliyatni moliyalashtirganlik uchun javobgarlikni belgilovchi o'zgartirish kiritish nazarda tutilmoqda. Qonunga ko'ra shaxsning ommaviy tartibsizliklar sodir etish maqsadida o'quvdan o'tishi, shu jumladan ommaviy tartibsizliklarni sodir etish bilimini, amaliy mahoratini va ko'nikmalarini egallashi, o'quv chog'ida qurol-yarog', portlatish qurilmalari, portlovchi, zaharlovchi, atrofdagilar uchun xavf tug'diradigan boshqa moddalar va buyumlar bilan muomala qilish usullarini o'rganishi, bazaviy hisoblash miqdorining 300 baravardan 600 baravargacha miqdorda jarima yoki 3 yilgacha axloq tuzatish ishlari yoxud 5 yildan 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi belgilandi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining yoshlar bilan ochiq muloqotida belgilangan vazifalarni amalga oshirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi Prezident farmoni qabul qilindi. Unga ko'ra 2025-yildan El-yurt umidi jamg'armasining yangi stipendiya yo'nalishi sifatida yorqin iste'dod loyihasi joriy etiladi. El-yurt umidi jamg'armasiga joriy yilda yorqin iste'dod loyihasi uchun 300 milliard so'm ajratiladi. Farmonga muvofiq 2025-2026 o'quv yilidan oliy harbiy ta'lim muassasalarining namunali kursantlari, talabalari va tinglovchilari uchun Oliy bosh qo'mondon davlat stipendiyasi joriy etiladi. O'quvchilar o'rtasida muhandislik, ixtirochilik yo'nalishida olimpiadalar o'tkazish yo'lga qo'yiladi. Bunda g'olib bo'lgan bitiruvchi yoshlar davlat oliy ta'lim muassasalarining olimpiada yo'nalishiga mos va turdosh ta'lim yo'nalishlariga imtihonlarsiz qo'shimcha davlat granti asosida o'qishga qabul qilinadi. Orol madaniyat sammitini yuqori saviyada o'tkazish to'g'risidagi Prezident qarori qabul qilindi. 2025-yildan har 18 oyda bahor yoki kuz fasllarida Orol madaniyat sammiti o'tkazib boriladi. Birinchi Orol madaniyat sammiti Samarqand iqlim forumi bilan uyg'un holda 2025-yil 4-6 aprel kunlari Samarqand va Nukus shaharlarida yuqori saviyada tashkil etiladi. Orol bo'yida va dunyoning boshqa mintaqalarida yuzaga kelgan ekologik muammolarni muhokama qilish hamda oqilona yechimlarni taqdim etish uchun global platforma yaratish sammitning asosiy maqsad va yo'nalishlaridan biri etib belgilandi. Orol madaniyat sammitiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish bo'yicha tashkiliy qo'mita tuzildi. Qishloq xo'jaligida yerdan foydalanish samaradorligini oshirish va mahsulot yetishtirish hajmini ko'paytirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi Prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra barcha turdagi qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni ijaraga berishda 2025-yil 11-martdan quyidagi tartiblari joriy etiladi. Elektron onlayn auksion savdosini o'tkazish to'g'risidagi xabarnomani e'lon qilish muddati 15 kundan 5 kunga, takroriy savdolarda 5 kundan 1 kunga qisqartiriladi. Takroriy savdolarda faqat bir nafar talabgordan ariza kelib tushgan taqdirda unga ushbu savdoda e'lon qilingan narxda lotni ixtiyoriy sotib olish taklif etiladi. Har takroriy savdoda lot narxi 10% dan bosqichma-bosqich boshlang'ich narxning 20% ga tushganiga qadar pasaytiriladi. Davlat bojxona xizmati organlarining faoliyati samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi Prezident farmoni qabul qilindi. Farmonga asosan davlat bojxona xizmati organlari faoliyati samaradorligini oshirishning asosiy maqsadlari ko'rsatkichlari quyidagilar etib belgilandi. 2030-yilga qadar Jahon bankining logistika samaradorligi indeksida bojxona rasmiylashtiruvchi samaradorligi ko'rsatkichi bo'yicha O'zbekiston Respublikasining o'rnini 55-pog'onadan past bo'lmagan darajaga ko'tarish. 2026-yilga qadar bojxona deklaratsiyalarini inson omilisiz rasmiylashtiruv ulushini 2 barobarga oshirish. 2028-yilga qadar bojxona ko'rigini 21% dan 15% ga tushirish. 2030-yilga qadar sun'iy intellekt elementlaridan foydalangan holda xavfni boshqarish tizimi samaradorligini 2 barobarga oshirish. Davlat bojxona xizmati organlarining faoliyatini tashkil etish va bojxona ma'muriyatchiligini yanada takomillashtirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi Prezident qarori qabul qilindi. 2025-yilda bojxona sohasini rivojlantirishning asosiy maqsadlari etib quyidagilar belgilandi. Sohaga sun'iy intellekt texnologiyalarini joriy etish, bojxona organlari axborot tizimlarini takomillashtirish va samaradorligini oshirish, bojxona organlari tashkiliy tuzilmalarini optimallashtirish, bojxona qo'mitasi tizimida bojxona rasmiylashtiruvi markazi tashkil etiladi. Bunda hududiy boshqarmalarning masofaviy elektron deklaratsiyalash bojxona postlari bosqichma-bosqich tugatiladi.
Energiya samaradorligini oshirish sohasida davlat boshqaruvini takomillashtirish va energiya servis kompaniyalari xizmatlari bozorini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi Prezident farmoni qabul qilindi. Farmonga asosan Vazirlar Mahkamasi huzurida Energiya samaradorligi milliy agentlik tashkil etiladi. Energiya samaradorligini oshirish sohasida yagona davlat siyosatini yuritish, sohada rag'batlantiruvchi va ta'sir etuvchi choralar ishlab chiqish va tartibga solish agentlikning asosiy vazifalaridan biri etib belgilandi. 2025-yil 1-iyuldan aholi uy-joylarining energiya auditini o'tkazish xarajatlari hamda quyosh panellari va geokollektorlar qiymatining 20% va issiqlik nasoslari, havo, suv va geotermal qiymatining 40%ni, lekin bazaviy hisoblash miqdorining 50 baravaridan oshmagan miqdorda qoplash uchun agentlik tomonidan subsidiya ajratiladi. Aholi tomorqalari va dehqon xo'jaliklari yer maydonlaridan samarali foydalanishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Onlayn mahalla platformasida dehqon xo'jaliklari va aholi tomorqasidagi mavjud yer maydonlari to'g'risidagi ma'lumotlar onlayn rejimda shakllantiriladi. 2025-yil 1-iyungacha aholi tomorqalarining yer maydonlari to'liq xatlovdan o'tkazilishi yakunlanib, ularning alohida hisobi yuritiladi. Shuningdek, namunali mahallalar joylashadigan tuman shaharlardagi aholi tomorqalari va ijaraga berilgan yer maydonlarining 75% bosqichma-bosqich bir xil turdagi yuqori daromadli mahsulotlar yetishtirish uchun qamrab olinadi. 2025-yil 10-aprelgacha ekiladigan ekin turlari va mahsulotlarni yetishtirish reja grafigi tasdiqlanadi. Yoqilg'i energiya resurslaridan noqonuniy foydalanish va behuda sarflanishning oldini olish hamda energiya samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlarni takomillashtirish to'g'risidagi Prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, hududlarda iste'molchilarni muqobil energiya resurslaridan foydalanishga o'tkazish hamda energiya tejovchi texnologiyalarni o'rnatish orqali 2,5 milliard kilovatt-soat elektr energiyasini va 1,1 milliard metr kub tabiiy gazni iqtisod qilishga erishish maqsadida quyidagilar belgilandi. Iste'molchilar tomonidan qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalaridan foydalanish hamda qo'shimcha 74 mingdan ortiq obyektda jami quvvati 785 megawatt bo'lgan quyosh panellarini va 9 mingdan ortiq 1,2 million litrli quyosh kollektorlarini o'rnatish hisobiga 1,6 milliard kilovatt soat elektr energiyasini tejash. Aholisi ijtimoiy jihatdan og'ir ahvolda bo'lgan 300 ta mahallada quvvati 100 megawattdan ortiq kichik quvvatli foto elektr stansiyalarini barpo etish hisobiga 45 million metr kub tabiiy gazni tejash. Byudjet tashkilotlarida energiya tejamkor uskunalardan foydalanishni kengaytirish hisobiga 39 million metr kub tabiiy gazni tejash. Avtomobil transportida yo'lovchi tashish faoliyatini tartibga solish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi hukumat qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, yuridik shaxslarga tegishli yo'nalishsiz taksilarga quyidagi huquqlar beriladi. Yo'lovchilarni olish va tushirish maqsadida to'xtash taqiqlangan yo'l belgisi amal qilish hududida, shu jumladan aeroport va vokzallarga tutash hududlarda to'xtash, aeroportlar, temir yo'l vokzallari, avtovokzallar, ustav fondida ustav kapitalida davlat ulushi 50% va undan ortiq bo'lgan qurilish mollari, dehqon va buyum bozorlari hamda savdo majmualarining pulli to'xtash joylariga yo'lovchilarni olish va tushirish uchun bepul kirish. Yo'nalishli transport vositalari uchun ajratilgan maxsus harakatlanish yo'lagi bo'ylab harakatlanish.